ming afsuslar bo'lsin ba'zida eshitib qolyapimizki ota onasini ibodatsiz deb jerkiydiganlar chiqqan e namoz o'qimaydi adam bilan oyim qo'yavering ularni deydi behurmatlik qiladi hatto tashlab ketayotganlari bor man birontasini o'zimdan aytayotganim yo'q birontasini to'qiyotganim yo'q bizni huzurimizga keladi shunaqa insonlar qori aka tuppa tuzuk namoz o'qib yurgan o'g'lim ayolini oldida biz sizlar bilan kelishaolmayapibmiz dedida chiqdi ketdi nima sabab bo'ldi biz ibodat qilmaganimiz bolamizga yoqmasdan bizni tashlab ketdi bolamiz yo'q boshqa kvartirada turibdi hozir savol alloh taolo ota onaga qaysi vaqt itoat qilmaslikka buyurdi shirkka kufrga da'vat qilsa bo'lmasa hisob kitobi ollohga biz farzand o'laroq mana maktub keladi bizga domlajon otamni haqqiga duo qiling man ibodat qilyaptiman lekin ular ibodatda emaslar bizni ichib kelib uradilar so'kadilar onamni qo'ymaydilar otamni haqqiga duo qiling onajonim borlar mani dunyoga keltirgan lekin ibodatda emaslar so'rang olloh onamga hayo bersin ibodat bersin deb maktub yozishadi bizga bu boshqa farzand o'laroq qilinadigan ish shu ota onasini haqqiga duo qiladi lekin jerkishga urushishga behurmatlik qilishga ularni yolg'iz tashlab ketishga haqqi yo'q kim bo'lishidan qat'iy nazar qaysi darajadagi mo'min musulmon bo'lishidan qat'iy nazar ya'ni ilmlisimi ilmsizimi namoz o'qishimiz ibodatli bo'lishimiz ota onamizni behurmatlik qilishga yo'l qo'ymaydi <laughs> o'sha uchun tarixga nazar soladigan bo'lsak musulmon yurtlarida musulmon o'lkalarida ota onani tashlab ketadigan uylar bo'lmagan qariyalar uyi bo'lmagan bo'lmagan bu narsa islom tarixida bo'lmagan keyinchalik musulmon bo'lsa ham dinidan uzoqlashgan yurtlarda ana endi qariyalar uyi paydo bo'ldi o'zi tirik o'zi sog'lom yo ayolini yo o'zini bad fe'lligi bilan otasini onasini biz siz bilan yashayolmayapibmiz mana shu joyda sizi yashang deb qariyalar uyiga tashlab ketayotganlar paydo bo'ldi demak islomdan uzoqlashganimizni bitta ko'rinishi bu tasavvur qilib bo'lmaydigan narsaku musulmon bo'lsa musulmonlikni davo qilsa oxiratda hisob kitobga ki iymon keltirsa jannat do'zax borligiga iymon keltirgan bo'lsada qandoq qilib tirik ota onasini olib borib qo'yishi mumkin uni tasavvur qilib bo'lmaydi bizni xalqimizda nihoyatda bir go'yoki qo'pol lekin tagi haqiqat bo'lgan bir maqol bor otang jinni bo'lsa bog'lab boq deydi otamiz birdaniga hayolparishon bo'lib qoldilar aqlan zaif bo'lib qoldilar nima qilamiz ko'chaga olib chiqib tashlaymizmi jinnixonaga olib borib tashlaymizmi nima bo'lmasin qanchalik injillik qilmasin shu mani otamku balki mani bir tarbiya qilayotib manga bir yeydigan kiyadigan narsa olib kelaman deb kasb qilar ca... vaqtida shunaqa bir kasalga chalingandir nima bo'lmasin man otamni o'zim boqib ustilarini yuvib tariyman deyishlik bu musulmon bolani gapi musulmon bo'lmagan inson ana yani shunaqa otasini onasini olib borib qo'yadi